İnsan yeryüzünü yayov, yani piyoda aylanıp çıkışga qodir ekanligini Kanadalik Jan Belivo isimli kişi ispatlab berdi. U 11 yıl davomida 75500 kilometr yo'lni bir o'zi bosib o'tdi. Bu esa uni shu davr ichida 64 ta mamlakatda bo'lganini ko'rsatadi. 45 yoshli Jan Belivoning Montrealda kichik biznesi bo'lgan. Kunlarning birida u o'tgan umrini sarhisob qilib, hech qanday tarixiy ish qilmaganini tushunadi va yer sayyorasini piyoda aylanib chiqishga qaror qildi. Qiziqarlisi shundaki, uni qarorini rafiqasi va oilasi ham qo'llab-quvvatladi. Uzoq safarga yo'lga chiqqanimda yonimda 4000 Kanada dollari bor edi, deydi matbuotchilarga bergan intervyusida Jan Belivo. Unga Gvatemalada, Ekvadorda moliyaviy tomondan yerli xalq vakillari yordam berdi. Sudan va Afrikada, xususan Janubiy Afrikada u uzun soqol qo'yishga majbur bo'lgan. Liviya, Hindiston va Efiopiyaga kirishga ruxsat ololmadim. Meni bu mamlakatlarga kiritishmadi, deydi kanadalik sayyoh kulimsirab. U uyidan olis safarga chiqqanida qizi 18 yosh, o'g'li esa 20 yoshda bo'lgan. Oilaviy hayotida muhim kunlarni o'tkazib yuborgan Jan ulardan afsusdaligini yashirmayapti. Negaki uni nevarasi u qaytib kelganda 5 yoshga to'lgan edi. 2000-yil oktyabrdan 2011-yilga qadar daydi qahramonimiz sayyoramizning deyarli barcha mamlakatlarida, xususan Braziliya, Kolumbiya, Janubiy Afrika, Misr, Marokko, Turkiya, Ozarbayjoniston, Eron, Xitoy, Yaponiya, Indoneziya va Avstraliyada, hatto Pokiston, Rossiya, Ukrainada, Ruminiyada ham bo'lishga ulgurgan. 2006-yil 18-avgustda Angliyaning Lincoln atalmish shaharchasiga yetib borgan Jan Belivo 6-yanvarda Germaniyaga, undan Vengriyaga sayohat qilgan. O'zining 52 yoshida tug'ilgan kunini u Eronda nishonlagan. Dunyoning 64 mamlakatini 11 yilda aylanib chiqqan Jan Belivo sayohat davomida 54 juft oyoq kiyimi va juda mashaqqatli yo'lni bosib o'tgan. Sayohati uchun Jan mazkur davr ichida 50 ming AQSh dollari sarflagan. Endilikda Jan Belivo ona shahri Montrealda sayohat haqida kitob yozishga kirishgan.